Hozir boraman deding. Buncha kech. Hozirdan oldinroq kelish mumkinmi? Masalan, nafasim tutilsa, o'limga tutilsam masalan, o'shanda aybdor qilasan kimni? O'lgan men yomonmi, kelmagan senmi? Hozirdan oldinroq kelish mumkinmi? Shu hozir deganing necha nafaslik? Necha marta kiprik qoqaman? Ko'zlarim yumilsa, so'kasan kimni? Ketgan men yomonmi, kelmagan senmi? 70 tomirimda muzlasa qonlar, qizdirmas hoziring g'amzor ichimni. Qoning toshganida urasan kimni? Qip-qizil qonini ichdan ichiga yutgan men yomonmi, kelmagan senmi? Hozirdan oldinroq kelish mumkinmi? Ko'zim kulganida ko'rib qolsang-chi? Yig'alarga kelsang, ayblaysan kimni? Yuragin o'rtasin begona sanchiq. Tutgan men yomonmi, kelmagan senmi? Kutgan men yomonman, kutgan men yomon. Bilaman, bir nafas ortiqcha olmay, dunyodan shumshayib o'tgan men yomon.